Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Bugungi sotiladigan mana 200 bosh buqamiz bor. Qirg'iziston deysizlarmi? Greenfordmi, gibridmi? Hammasidan bor, hammasidan. Qirg'izistonlarimiz mana shvedlarimiz. Bularni ko'ringlar mana obunachilar. Mana kalmiklarimiz ham bor. ...200 bosh buqamiz bor, gibrid. Qanaqasidan xohlasalar shunaqasidan. Smeshinnilarimiz ham bor, smentalga, limuzinga smeshinnilar, hammasidan. Qirg'iziston, shved, kalmik, angus hammasidan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 90lik kodi bilan 781 19 94. Manzilimiz Farg'ona viloyat Quva tumanida. Mana buni qaranglar. Gibrid mana. Shu qaranglar, bunisini ham.